Filadelfiya shahrining eng yirik sport anjumanlariga mezbonlik qiladigan Wells Fargo majmuasiga yig'ilgan yuzlab mehmonlar orasida Amerikadagi vatandoshlar qatori shu yerda yashaydigan tumonat odam to'plandi. Ummon ortida ilk bor O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun o'tkazilgan xalqaro kurash turniri haqiqiy festivalga aylanib ketdi. Bu kun O'zbek kurashi solnomasining zarhal harflar bilan bitilajak voqeligiga aylandi. Kurash musobaqalari boshlanishidan avval O'zbek san'atini sog'ing va uni yangidan kashf qilishga oshiqqanlar uchun konsert dasturi bo'lib o'tdi. Sport va san'at bayramiga yig'ilganlar delegatsiya safida O'zbekistondan tashrif buyurgan el suygan san'atkorlar ijrosidan bahramand bo'ldilar. Yurtboshimizni tashabbuslari bilan milliy kurashimizga barcha sport turlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mana shulardan milliy kurashimiz dunyo bo'ylab kurash o'ymoqda. Bugun Filadelfiya shahrida kurash bo'yicha xalqaro turnir boshlandi. Ajoyib bayramda ishtirok etayotganligimizdan, tarixiy voqeaga guvoh bo'lib turganimizdan juda ham xursandmiz. Albatta bu tadbir juda bir tarixiy jihatga ega va tarbiyaviy ahamiyatga ham ega bo'lyapti, chunki Amerika Qo'shma Shtatlarida yashaydigan yurtdoshlarimizning farzandlari hali 5-6 yoshli bolalar kurash nimaligini bilishmaydi. Bolalarimiz kelib, milliy kurashimiz nima ekanligini bilishyapti. Bu ham o'z yurtidan, o'z millatidan g'ururlanish hissini uyg'otadi farzandlarimizga. Albatta, dunyo bo'yicha kurashimizni targ'ib qilishda ozgina bo'lsa ham hissa qo'shayotganligimizdan juda ham xursandmiz. Barchangizga Kurash bayramı muborak bo'lsin azizlar. Amerika Qo'shma Shtatlarida, Filadelfiya shahrida juda ham katta bayram, juda ham bir quvonarli kun, tarixiy kun. Biz san'atkorlar ham mana shu o'zimizni qo'shiqlarimiz bilan o'zimizni hissamizni qo'shib, bu yerda yashaydigan o'zbeklarimiz uchun ham hamma uchun bir quvonarli kun bo'lyapti. Shundan so'ng dunyoning 20 ga yaqin davlatidan kelgan nomdor polvonlar gilamda kuch sinashish uchun bel bog'lashdi. Olis Amerika diyorida o'zbekona lutflar, halol g'irrom, yonboshi chala kabi iboralar yangradi. Asrlar davomida vatanparvarlik va gumanizm g'oyalarining tashuvchisi bo'lgan, raqibga cheksiz hurmat va do'stlik rishtalarini bog'lashga xizmat qilib kelgan kurash yana bir bor oliy janob sport turi ekanini namoyon etdi.